Shamollash, tomoq og'rig'ini davoladingiz, lekin yo'talingiz ketmayotgan bo'lsa, hech qanday dorilarsiz tabiiy mahsulotlar bilan ketkazishni o'rgataman. Turubni o'rtasini videodagi o'yib olib, ichiga asal solib 5-6 soatga qoldiramiz. Asal erib, turubni suvi chiqadi. 4-5 mahal ichsanglar yo'talni ketkazishga yordam beradi. Agar asalga allergiyalar bo'lsa, tavsiya qilmayman. Video foydali bo'lgan bo'lsa, tanishlarga jo'natib qo'yishni unutmanglar.